Mana, nihoyatda o'ng'ay, nihoyatda zo'r joyga joylashganda. Buni ikkita Kamolot yoshlar uyini ana oldi tarafi. Mana buni yo'l, mana reshetkalar qilganman полный. Buni trotuarni savob bo'ladi deb o'zim qilib, buni mana profilga yopishtirganman. Mana qarang, mana shu oxiridan, mana oxiridan mana shu yoqqacha trotuarni o'zim qildim. Sababi buni profil bunga mahkam bo'lsin, reshetkani ushlab turadigan profil. Ham yo'l nihoyatda yomon, yurib bo'lmaydigan darajada. Mana xalq bemalol yuradi. Endi qarang, mana shunday bo'lgan nimani, buni qarang. Mana ko'rdingizmi? Kesib yo'q qilib tashlagan. Uzumlarimni mayli, u ol nimadan mayli. Ha, uzumni nariyoqqa qilsa, nari tarafga o'tkazsa o'saveradi-yu, mana qarang. Bari qilgan uzumni olib ketib qolgan. Mana ularni mana jicha-jicha uzumni men bunaqa barglarga yashirib, bunday qilib. Mana barglarga yashirib olib turibman. Mana qarang. Qilgan uzumlarimni hammasini olib ketgan. Shunaqa zo'r uzum qildi. Hammasini. Hammasini mana qarang. Ularni kesib yo'q qilib tashlagan. Ha, uzumni nariyoqqa tarasa, bardog'ini kesib nima qilardi? Mana qarang. Hammasini kesib yo'q qilib tashlagan mana. Mana odamlarga buyurib kestirgan. Qarang. Endi bularga nima qilishim kerak? Akapani hamma hujjatlarim tayyor, hujjat tarafdan ola olmasdan endi meni faqat zeriktirib olaman degan odam ashuncha yerimda. Lekin birortasiga yo'l bermaydi. Ash olaman degan chaqirtirib, nima desa deydi, bo'ldi, orqasiga qaytib ketaveradi. Meni bularning maqsadi bir so'msiz shunday qilgan bog'imni, zo'r qilib qo'ygan mehnatlarimni, shuncha sarflagan pullarimni birorta so'mini olmasdan men quruq qo'limni ko'tarib mana sizlarga deb chiqib ketishim kerak ekan. Shu yaxshimi? Sizlar munosabat bildirib, ularga insof iymon tilanglar, yozinglar, insof iymon tilab. Ular ham o'qiydi-ku. Iltimos sizlardan menga yordam beringlar. Boshqa hech kim yordam bermayapti. Respublikani ham yo'q ko'ryapti. Respublikalarga yozib shunday qilayapsan. Endi sotgan odam sotaman. Odam ashuncha kelyapti, chunki yo'lda usti mana. Katta yo'lda usti. Nihoyatda odam ko'p. Mana yoq mahalla, mana yoqda ikkita dom, mana yerda melisaxona, Baliqchi tuman melisaxonasi, odam ashuncha. Bu yerda magazinga menga farmoyishnoma bergan, uni qurolganim yo'q. U magazin qursa, mana yerga qurilishlar qilib chekkaga qilsa, ana shuncha olaman degan odam. Lekin o'sha olaman degan odamni ham yo'q qildirib tashlayapti. Mana o'shalar suv bermaganidan men bunaqa motor qo'ydim. Ikkita, katta-katta. Bunundaqa qo'ydim. Shu suvimni qilib qo'yib ketsam, qarang, qanday kelib qo'yish mumkin? Buni shilankalarimni iyag'ini bekitganda buni bachoqdan suv to'lib, toshib yerga tushavergan. Ha, yerda sizib, buni bachoq qurolab nima ovnab tushami? Ashuni 3 marta kelib ushladim. 3 marta, lekin odamini emas, nima qilib ketganlar. Mana shunaqa darajada menga ta'ziga o'tkazyapti. Lekin hammasiga sabr tilayman. Qur'on o'qiyman, namoz o'qiyman, salovatlar, kechalar tahajjud namozlar o'qiyman. Shuni evaziga men shunchalik yuribman, ola olmayapti. Shunchalik yuribman, yashayapman, bolalarim.